balandlikka chiqdim-da. Keyin qanaqadir bo'lgan vaziyat esimda ham yo'q, tushib ketdim. Birinchi o'zi qachon otam kalaskani olib kelganda ko'rsatdi, men kerak emas dedim-da. O'zim yurib ketaman deb xafa bo'ldim, yig'ladim shu payt. Odnoklassnikda registratsiya bo'lib, imkoniyatlar cheklanganlarni qarashni boshladim. Agar ular shunday qilsa, men ham qilib ko'rsam bo'ladi deb o'yladim-da. Men ham kelsam, qatnashsam bo'ladimi deb savolimga berdim. 2-yanvardan 2016-yildan zborga kelasan, shug'ullanishni boshlaysan dedilar. Kalaskada o'tirsang ham hayot bor ekanda, o'zingni o'rgatsang, o'zingni qo'lga olsang, hamma narsa qilsa bo'ladi ekan. Men baxtliman, chunki meni oldimda, meni yonimda shunday odamlar bor, kimni men yaxshi ko'raman. Biz kutmagan vaqtimizda kutilmagan hodisalar hayotimizni o'zgartirib yuboradi. Ana shu sinovli kunlarda toblanganlargina yangi hayotga moslasha oladi. Oldida mashaqqatli yo'l borligini bilsa-da, harakatdan to'xtamaydiganlar albatta manzilga yetadi. Bugungi qahramonimiz Natalya Simeonovaning hayoti bu fikrlarimizning isboti bo'ladi. Natalya asli sirdaryolik. Bolaligidan ko'chada tengqurlari bilan futbol, basketbol o'ynab ulg'aygan qahramonimiz maktab davrida ham ko'proq sportga e'tibor qarata boshladi. Meni bolaligim Sirdaryoda o'tgan. Kichkinaligimda sport menga yoqqanda, o'shaning uchun men har doim ko'chada bolalar bilan o'ynardim. Maktabga borganimda fizkulturani yaxshi ko'rardim. Keyin men o yerda bolalar bilan o'ynab, fizkultura muallimimiz menga aytdilar, "Shu senga sport yoqadi, zo'r yugurasan, sakraysan, sport to'garagiga kir" degan. O'sha sport to'garagiga kirib, men o yerda shug'ullanuvdim. 5-6 sinfgacha men o'zimizning maktabimizda, mahallada o'qidim. Keyin o'sha yerda mazza qilib yutardim hammasini. Sirdaryoga olib borib qo'ygan. Bitta trener bilan tanishtirib qo'ydi. Sirdaryo viloyatida birinchi maktabida sport to'garagi bor edi. O'sha yerga borib, men birinchi trenerim bilan tanishdim. Roza Shavkatovna edilar. U meni ozgina o'rgatdi. Boshqa professionalni sport kabutida уже u yerda bo'lgan. O'sha yerga borib, otam meni har doim olib borardilar. Men u yerda shug'ullanishni boshladim. Natalyadagi sportga bo'lgan ishtiyoqni, iqtidorni sezgan sport murabbiyi uni Toshkent Olimpiya zaxiralari kollejiga imtihon topshirgani olib bordi. Bulkanskiy kollejga borib, men u yerda Sergey Anatolyevich bilan Voynov bilan tanishdim, unga imtihon topshirdim. Menga tennis topini bergan, qani otib ko'r dedilar. Men o'sha tennis topini olib, otdim. Unga yoqdilar, uzoqqa otding deyapti. Demak, nayza otishdan zo'r chiqasan degandilar. O'sha payt biz ham yugurdik, ham sakradik. O'sha imtihonni biz topshirdik, sizga siz uyga boraveringlar dedi. Biz qo'ng'iroq qilib, sizga javobini aytamiz dedilar. Biz uyga ketdik. Keyin bir haftami, 2 haftadan keyin bizga qo'ng'iroq qildilar. Bo'ladi, rezultatlaringiz kelasiz dedi-da. Mashg'ulot boshlaymiz dedi, zborga chaqirganda. Bizni tog'ga, dukenga zborga olib ketdilar. Menga birinchi marta qo'limga nayza berdilar. O'zi aslida ushlamaganman, ko'rmadim ham, lekin qiziq bo'lgan. Ko'rsatdi, "Mana bunday borasan" dedi, "Qo'lingni cho'zasan" dedi, "Keyin otib yuborasan" dedi. Men shunda birinchi borib cho'zdim, otdim, lekin boshimga tegdi-da, chunki birinchi marta qachon nayzani olasan, hech kim bilmaydi-yu qanday bo'ladi, qanday otish chiqadi. Kallamga urdim. No ничего, keyin 2-3 paptga bo'lganida уже o'rganib ketdim. Murabbiylar Natalyani yengil atletikaning nayza uloqtirish turi bo'yicha shug'ullantira boshlashdi. 3 oydan keyin, zbordan keyin bizga musobaqa qiladi-da har doim. O'sha paytda men birinchi marta qanday deydilar, musobaqaga qatnashdim deb o'ylayman-da o'zimni. O'sha musobaqada men 6 paptga beradi bizga.
attım, 28 metre çıktı. Oşa 3 ayın içinde 28 metre geçe köterdim. Şu trener bizge zor dediler. Endi maşgulatlar başladı. Kek treniravkalar ondan ham küçəyədi. Keyin sekin-sekin aylar, yıllar ötədi. Ona rezultatlar kötərilib ketədi. Zinadan bərabər çıxadıyı, şunda ketəmiz dedilər. Şu 96-cı ildə Respublika Olimpiya Zaxiralar Kollecigə mən oxuşğa kirdim. 9-cu sinifni başladım. Keyin şu paytdan qanday dedilər, mənim həyatım özgərdi də. Mən Toshkentə köçdüm, o yerdə yaşadım, o yerdə oxudum, treniravkalarını ötkəzdim. Müsabaqalara qatnaşdım. 1 ilin içində keyin 35 metrni atışını başladım. Mənə yoxdu. Trenerimiz yaxşı idi. Köp ballar bilan tanıştım. Hazır çəkəyəm, biz köpçəlik bilan yazışamız da. On beş yaşlı Natalya'nın hayatı kütülməgəndə roy bergən baxtsız hadısı tüfəyli bütünləy özgərib ketdi. 1997 yılda, oşa 7 sentyabr günüydü. Endi oqışını başladık. Oşa gün onça zor esimde turma yaptı. Prosta gün hardayım gidek başladı. Ertalab turdik, zavtırk kıldık. Birinci treniravkanı ötkezdik. Keyin kızlar birlan barıp oynadık. Yana nimadır kılamız deyip oylayıp balandlikke çıktım da. Keyin kana kadar bogan vaziyet esimdeyim yok. Tüşüp gittim, şunday bogan da. Esimde yok, keyin uje balnitsa. Esimde bar operasiya bogan. Öz hayalimde hali 15 yaş boganim yok da. Nima bogan, tüşünmavdim da men nima bogan. Sırazu balnitsaga olib borganida meni oyog'im sezishni sezmay qo'ydi da oyog'im meni. Osha balnitsaga borib operasiya qilgan, meni belim singan ekan, umurtkasi uzilgan degan ekan. Osha 8 soatli operatsiya qilgan. Keyin qachon o'zimga kelganimda men so'radim vrachdan, nima bo'ldi? Men oyog'imni sezmayapman dedim. Keyin menga tushuntirib berdi da, seni beling singan, biz senga operatsiya qildik. Pozvonochnikni ichiga temirlar qo'yib qo'ydik, ulashtirib qo'ydik dedi. Lekin shu yerdan endi vaqt ketadi, qanday bo'ladi biz bilmaymiz. Sizga hech narsa ayta olmaymiz degan. Natalya avvaliga bu holati 2-3 oydan keyin o'tib, yana o'z oyog'i bilan yurib ketishi, yana sportga qaytishiga ishondi. Lekin vaziyat butkul boshqacha tus oldi. Oradan 7 yil o'tdi. Qahramonimiz bu yillarni tushkun kayfiyatda, hayotga qiziqishlari so'ngan holda yashab o'tkazdi. U behafsala, befarq bo'lib qolgandi. Hatto harakat qilishni ham oxlamadı. 7 yilning ichida o'zimga kelib, sekin-sekin treniravkalarni boshlab, chunki uje katta bo'lib ketyapman, nimaga onam qarda meni o'rnimga nimadir qilish kerak bo'ladi. Men uje o'tirishni o'rgandim. O'zimni turib, kalaskani o'tirish, o yerga borish o'rganib ketdim. Birinchi o'zi qachon otam kalaskani olib kelganda ko'rsatdi, men kerak emas dedim-da, o'zim yurib ketaman deb xafa bo'ldim, yig'ladim shu payt. Kerak emas deganimda keyin uje asoznaniye keldi, что agar shun bilan foydalanmasam hech narsa chiqmaydi. Keyin sekin-sekin o'tirishni boshladim. Qahramonimiz sekin-asta o'z holatiga ko'nika boshladi. Ruhiy azoblarni yengish uchun esa irodasini ishga soldi. Yurgan paytingda sen sport bilan shug'ullanyapsan, o'zing yurasan, uni qilasan, buni qilasan. A bu yerda sen kalaskaga uje o'tiryapsan, uje boshqa vaziyat bo'lyapti-da. Bir xillarda sen qanaqadir joyda o'ta olmaysan yoki qanaqa bir narsani ola olmaysan, yeta olmaydi qo'lingmi. U shu payt juda ham ona jahling chiqadi, nimaga shunday bo'lgan, nimaga aslida именно men bilan bo'lgan. Lekin keyin shunday o'ylaysan, boshqa odamlar ham bor, shunday yashagan, qilgan. Keyin men ham o'rganib ketdim-da shunga. Endi xafa nimadan bo'lasan, o'z-o'zingdan xafa bo'lasan-da. Nimaga sen u yerga bording, nimaga chiqding, nimaga yiqilib tushding? Endi hech kim bilmaydi-yu, nima bo'ladi ertaga? Yurasanmi, uchasanmi? Yoki tushib ketasanmi? Kalaskada o'tirsang ham hayot bor ekan-da, o'zingni o'rgatsang, o'zingni qo'lga olsang, hamma narsa qilsa bo'ladi ekan. O'sha
Men o'sha paytlarda hamma narsani o'rganib ketdim. Natalya'ning yangi hayotga ko'nikishida onasi va boshqa yaqinlarining yordami katta bo'ldi. Eng ko'p yordam bergan, yonimda bo'lgan, qachon men yig'ladim, qachon hamoyog'im og'ridi, oldimda o'tirib katta poddержка qilgan odam o'sha onam bo'lgan. Onam o'zi aslida oshpazligini tugatgan, juda ham yaxshi ovqatlar qiladilar. Lekin bizni oilamizda 5 ta farzand bor edi. Keyin men travma olganimda u ishni tashlagan, chunki uy bekasi bo'lgan. Chunki menga qarash kerak edi. Katta bolalarim ham o'sib ketdi. Eng asosiy uyda ish vazifa shu menga qarash edi-da unga. Menimcha birinchi 5-6 yil o'tgan o'sha paytlar eng qiyin edi. Menga ham, onamga ham. Katta akam har doim hazillashib men bilan suhbatlashardi-da, chunki men kuldim, kayfiyatim ko'tarildi. Bir xillarda shunday menga suv olib kelib berdi yodimda ichishga. Suv olib kelib beradi, piyoladami, krushkada emasmi, bir poqir olib kelib soladi men ich deb. Nastroyeniyamni ko'tarardi singlim, ukalarim, har doim kabi. Ular hali kichkina edilar, ana muzikani nimadir qo'ysa shunday turib, shunday raqsga tushib beradi, chunki men kuldim-da. Keyin tashqariga yur, tashqariga chiqamiz deb, biz senga bir narsa ko'rsatamiz deb, kalaskada kerak emas kalaskani shunday qo'lda akam olib, u yerda kreslaga o'tirgizib, men o'tirardim, ular ishmi, nimadir qilsa, men qarab o'tirardim, kuzatib. Чтобы faqat uyda, xonada o'tirmas uchun bitta televizor bilan davay chiq, buni qilamiz, buni ko'rasan. Keyin shunda bir kuni otam, ikkita akam beton quyyapti-da. Nima o'tiribsan dedi-ki, yordam bersang-chi dedi-da, kulib. Ha, hozir to'xta, ozgina o'tirib turib kelaman dedim-da. O'zim ham shu kulishni boshladim. Ko'chaga chiqishni boshladim. Professional sportda ozgina tanaffus ham sportchining holatiga yomon ta'sir qiladi. Qahramonimiz esa 18 yil deganda yana sportga qaytdi. Bolaligidan yuragida sportga muhabbat nish urgani va uni hali hamon so'nmagani bunga asos bo'ldi deb aytishimiz mumkin. Otam kompyuter olib berdilar, internetni podключение qilganlar. Men Одноклассникта registratsiya bo'lib, lentalarni qarab chiqdim. Keyin o'sha bolalarni, imkoniyatlar cheklanganlarni qarashni boshladim. Agar ular shunday qilsa, men ham qilib ko'rsam bo'ladi deb o'yladim-da. Keyin shunday lentani qarasam, u yerda bitta bola bilan qiz o'tiribdilar-da manejda. A manej Olimpiyskiy kollejda edi-da, qayerda men o'qidim. Keyin shunday qarasam, esimga keldi-da сразу. Men shu paytda oldin shu yerda treningga qilib yurardim. Keyin shunday yozib o'sha bolaga yozdim, Aziz Ibrahimov ismida. Yozdim, sizlar u yerda nima qilyapsizlar deb so'radim, savol berdim. U ko'ryapman-u, uni oyoqlari yo'q, orqasida Iroda degan qiz o'tiribdi kalaskada. Men qizib qoldim. Unga yozdim. U menga keyin javob berdilar, biz O'zbekiston jahon chempionatiga tayyorlanyapmiz deyapti. Men ham kelsam, qatnashsam bo'ladimi deb savol unga berdim. U keyin deyaptilar, men trenerdan so'rashim kerak dedi. Keyin bir kun kutdim. U menga yozdilar, telefon nomerini berdilar. O'sha telefon nomeri Sardor Abduxalikov bo'lgan. Keyin unga qo'ng'iroq qildim. Bo'ldi dedi. Sardor kelaver dedi. Ko'ramiz. Nimaga? Chunki u eshituvdi, shu oldin men yurgan paytimda shug'ullanuvdim. Xuddi o'shunday nayza otuvchi edim. Mayli kelaver dedi. Natalya oila a'zolariga Toshkentga borib kelgandan so'ng paralimpiyachi bo'lmoqchiligini aytdi. Ular bu qarorni qo'llab-quvvatlashdi. Biz un bilan suhbatlashdik. U aytdi, "Sen uyda просто так o'tirma" dedi. "Ozgina treningga qil. Ko'rsatib berdi menga. Buni qilasan" dedi, "buni qilasan. Ozgina o'zingni ushlab, u yerga yurib, keyin senga qo'ng'iroq qilaman" dedilar. "Agar hamma yo'g'i yaxshi bo'lsa, sen zborga kirasan" dedi. "Musobaqaga qatnashasan. Agar rezultatlaring yaxshi bo'lsa, chetga ham boramiz. Hamma narsa yaxshi bo'ladi. Просто sen o'zingni, nastroyeniyangni ko'tar" dedi. "Da, kayfiyatingni ko'tar" deyapti. "Yaxshi bo'ladi. Agar o'zingdan ish narsa xohish bo'lmasa, ish narsa chiqmaydi" dedilar. Men juda ham qiziqdim-da shu payt. Uyga bordim, ota-onamga
aytıp berdim, munday munday boldu, şunday balalar bilan tanıştım. Zor boldular. Keyin uyda treniravkani başladım. Esimde ham özü bar edi, yürgen paytımda men nima qiluvdim. A bu yerda başka vaziyat bo'lyapti. O yerda yürgen bo'lsang, bu yerda o'tiribsan. Başka boshqachada baribir. Qahramonimiz 2016 yil O'zbekiston paralimpiya terma jamoasiga qabul qilindi. Uje yangi yilgacha Sardor menga qo'ng'iroq qilyaptilar. Sen özingni yilingni aytib ber menga deyapti. Men shunday aytyapman, men 1981 yil 27 dekabrman. Oy, sen tug'ilgan kuning bugun deyapti-da. Ha desam tabriklab qo'ydi. Bo'ldi, senga zo'r ona surpriz bor deyapti-da. 2 yanvardan 2016 yildan zborga kelasan, shug'ullanishni boshlaysan dedilar. Sardor menga aytdilar, agar xalqaro rezultatini bajarsang dedilar. Keyin zo'r bo'ladi, chetga borib klassifikatsiya o'tamiz dedi. Ham qatnashamiz dedi. Bir oyning ichida men o'sha xalqaro rezultatini bajarib berdim. O'sha payt nayzani 15 metr otish kerak edilar. O'sha nayzani men bitta musobaqa treniravka o'tkazib berdi. Men o'sha musobaqada 15-10 mi, 15-20 mi otib qo'ydim nayzani. Italiyadagi natijalar xalqaro normativlarga yetganidan keyin murabbiylar uni xalqaro musobaqalarga chiqarish uchun harakat qila boshlashdi. Bir kun kelib, kulib kelyapti-da menga qarab, "Natash" dedi. "Ha" desam, "Bo'ldi" dedi. "Chetga boramiz" dedi. "Klassifikatsiya o'tasan, qatnashasan." Men u hazillashyapti deb o'yladim-da. Shun agar menga shunday qarasang, men realist odamda, agar ko'rmasam, bormasam ishonmayman. Shunday yuribman, bo'ldi, 2 kundan keyin uchib ketamiz dedi. Men hali hazillashib yuribdi deb o'yladim-da. Keyin shunday borsak bo'ldi, aeroportga ketyapmiz, samolyotga mindik. Men o'sha keyin ishondim, shu men chetga chiqyapman shu payt. Biz kalaskaga o'tiradigan odamlar o'sha nogironlar bo'lsa, doktorlar ko'radi, bizga klasslar qo'yadi-da. Bu yerda bizni doktorimiz ko'rib, menga F55 bilan 56 deb yozib qo'ydi. Chetga borib vrachlar ko'radi, ham sizga klassifikatsiya o'tkazib aniqlab qo'yadi-da, sen haqiqiy F55 mi, 56 mi, 57 mi. Hamma narsani ko'rib chiqib, bizga o'sha F55 ni qo'yib berdi. Demak, o'sha 55 ni bizga qo'yib, menga musobaqaga ruxsat beradilar. Sportchining birinchi xalqaro musobaqasi 2016 yilda Dubay shahrida bo'lib o'tdi. Natalya bu turnirda 2-chi o'rinni egalladi. Men 1-chi marta musobaqada qatnashdim. Xijolat bo'ldim, stadionga chiqdim, bu yerda raqiblarim bor, o'tirdim, katta stadion, odamlar ko'p, keyin afisha turibdi, o'rda Semyonova Natalya O'zbekiston deb yozilgan. Men o'zimni yo'qotib qo'ydim-da 1-chi marta. Keyin shunday qatnashdim, nayzadan 14-70 mi qanchadir otdim, lekin 2-chi o'rin bo'ldim. 1-chi musobaqam meni shunday o'tgan. Dubaydan qaytib, 1 oy o'tdilar. Bizda o'zi qachon sizlarga klass beradi-yu, potvrjdeniye kelish kerak-da, shu aniq sizga shu klass berilib qo'yilyapti deganda. Keyin 1 oydan keyin bizga o'sha potvrjdeniye kelgan. Sardor shunday treniravkaga kelyaptilar, kulib kelyapti. Biz treniravkani boshladik. 2017-da men yana o'sha Dubay shahriga borib, musobaqaga qatnashib, uje o'zimni xijolat ushlaganim yo'q, uje svobodno, spokoyno, da, erkin, uje o'tirib nayzani otdim. Uje 2016-da 2-chi o'rin bo'lganida, 2017-chi yilda men uje 1-chi o'rin bo'ldim. Chamasi 8 yil sportda bo'lmagan. Ağır operasyonlar, ko'p muolajalar, chuqurlashtirilgan nimalar o'tkazilganligi uchun jismoniy yuklamalarni 4 yil 5 yilgacha baribir o'zlashtirish yoki har bir davrda, ya'ni o'sha 1 yilni 4-ta davrga bo'linadi tayyorgarlik davrlari. O'sha davrdagi yangi mashg'ulotlarda albatta har doim bitta qiyinchilikka duchor kelardik. Chunki uning sog'ligi, o'sha umuman belidagi o'sha jarohati bunga to'sqinlik qilar edi.
ve barbar özüdeki şey bugün iradesi, özüdeki bugün inançı, gelecekki intelişi, hayatta koyduğun maksadına erişiş dediği onu şu ne dedi? Katliyatliliği bu narsalarda yenge bütçüge katta yordam bergen, turtki bugün. Şu tüfeli onu şu çempiyonlik keçe bugün davra ne dedi? Özüge yarışa qiyinchiligi ham o'ziga yarasha biz murabbiylarga yordami ham bo'lgan, ya'ni uni o'zidagi o'sha individual xarakteri. Tabiatan juda ham irodali, kuchli, maqsad qo'ydimi, unga erishishga bo'lgan intilishi bizga ko'p yordam bergan. 2018-yilda Indoneziyaning Jakarta shahrida o'tkazilgan Paraosiyo Olimpiya o'yinlarida O'zbekiston terma jamoasi tarkibida Natalya ham bor edi. O yerda men 3ta turda qatnashdim-da. Aslida o'zi o'zimni turim nayza uloqtirish. Lekin o'sha nayzadan men eng katta yutug'im o'zim uchun sanayman o'sha paraziyatski o'yinlarni. O yerda men bronza oldim, 3-chi o'rin. Natalya har bir musobaqadan o'zgacha kuch bilan qaytadi. U imkoniyati cheklanganligiga qaramasdan o'z ustida ishlashdan charchamaydi. Biz 2019'da Jahon Chempionatida yana Dubai'ga borib qatnashdik. Birinchi finalga o'tish uchun men qatnashdim. Birinchi o'rin bo'lib finalga kirdim. Finalda o'sha eng kuchli raqiblar bilan men o'sha bellashdim. O yerda 8-chi o'rin bo'ldim. O'sha kuchli ichida 8-chi o'rin bo'lganimdan ham men xursand bo'ldim. Jahon chempionatidan keyin biz yana musobaqaga bordik, litsenziya uchun kurashgada. Lekin bizga qanday bo'lsa, biz hammamiz formada edik, rezultatlarimiz zo'r edi. Chunki biz juda ham kuchli trenirovka o'tkazdik. O'sha payt biz litsenziya kurashga uchun bordik-da. Lekin shunday vaziyat bo'lgan, koronavirus chiqqan, keyin musobaqalarni atmen qilgan, biz qaytdik. Juda ham xafa bo'ldik hammamiz, chunki shu payt agar musobaqaga qatnashganimizda ko'pchilik yana litsenziya olgan bo'lardi. Har bir ishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Qahramonimiz mashg'ulotlardan charchagan paytlari nimadan kuch olar ekan? Shu haqida so'rab ko'ramiz. Charchaysan bir xillarda, hamoyog'ing og'risa, например, lekin keyin shunday qarasang, yana nima qilasan? Sen sportni sevsang, senga shu yoqsa, mayli turib o'ylaysan, turasan, keyin yana nimaga o'tiraman, borib qilaveraman. Mayli og'riq o'tib ketadi, bu ham o'tib ketadi. Chunki qachon sportga kelasan-u, сразу O'zbekiston forma bermaydi-da. Birinchi sardor shunday degan, sen menga mana bu normativni bajarib berasan, keyin men senga O'zbekiston formani beraman deganda, men shunday yurib treniravka qilaman, rezultatimni ko'tarishim kerak, menga forma kerak deb yurardim-da har doim. Keyin bir marta o'sha payt diskdan otish 1850 otib bersang, men senga shunday yangi upakovkada olib kelib beraman deganda, bitta musobaqa o'tgan, 1870 1880 otdim. Men ko'rganim yo'q. Shunday qachon stolga o'tirasan, shunday o'tiribsan, orqadan nima bo'ladiganini ko'rmaysan-da. Orqamda qo'yib qo'ydi-da formani krossovka bilan. Natash deyapti-da, chaqiryapti men. Ha desam, orqaga qara deydi-da. Shunday qaravardim, turibdi-da forma mana, shunday berdi men. Bunday qilib qo'ydi. O'zbekiston formasi birinchi marta o'sha Adidas bo'lgan formani kiyib oldim. Juda ham xursand bo'ldim. O'sha O'zbekiston formani kiyganimga men juda ham faxrlanamanda. Qahramonimiz hayotidagi har bir holatdan o'ziga ma'no qidiradi. Birinchi marta qachon xalqaro musobaqaga bordim-u, men o'zi kolaskada o'tirgan vaziyatim bo'lsa ham men anov his qilaman-da o'zini, men yurmayman, nimaga shunday bo'lgan? Birinchi musobaqaga borib men nogironlarni ko'rib keldim. Mendan ham battaroqda ko'rmaydiganlar, eshitmaydiganlar, miyasi joyida bo'lmagan odamlar ham men shunday qaravordim. Qanday desa bo'ladi? Men ko'raman, men gaplashaman, men eshitaman, ularga qarab men o'zimni holatimga shukr qildim. Ha, agar shu odamlar ko'rmaydiganlar, eshitmaydiganlar, kim gaplashmaydiganlar qatnashadi, medal olgan shunday xursand bo'ladilar, men shu odamlarga qarab
qanday desa bo'ladi, men faxrlandim ular bilan da. Ha, men yurmayman dedim, lekin menim miyam joyimda, men gaplashaman, eshitaman, ko'raman. Men shukr bo'ldim. Keyin shunday agar ular shuni qilsa, nimaga men qila olmayman deb o'zimga yana bitta savol berdim da. Sabr qil, treningni qil, ha, og'riydi. Ha, ana shu bo'ladi, qiyin bo'ladi, lekin men yo'q, turaman, qilaman. Просто балаларым үчүн, ойлам үчүн, терма жамаа, Өзбекстан үчүн, тренерлер үчүн мен алдыга кетипмин. Эч нэмеге карамасам, ха, бир кыларда кайфият жок, бир кыларда нима үчүн керек, агырысаң, буну кыласаң, аны кыласаң, лекин шундай карасаң, аркаңда сени адамдар жүдө эм көп, ким поддержка кылган, ким сенге жардам берген. Азыр достарым ам көп бар. Тренерларымыз, яш тренерларымыз ам биз билан ишлайди. Улар ишлаяпты. Биз ногирон болсак ам биз билан тренировка кылыш жуда ам кыйын да. Оларга кандай десе болады, 2-3 барабар көп күч керек да оларга ам. Биз билан ишлаш үчүн. Ошон үчүн биз кандай десе болады. Биз ам жардам берипмиз, улар ам бизге жардам берипти. Мен бахтлимен, чүнки мени алдымда, мени жанымда шундай адамлар бар, кимни мен жакшы көрөмүн, ким мени жакшы көрөдү. Директоры, мен нұқсансыз артист даярлаймын деген. Мен сахнаға сізді қызыңызды алып шығып жүрмеймін ке деген. 2 жыл нұқалдан түсірді мені. 2 мәрте. Екіншісі де білесің бе, көз алдымда Фарғонадан жанымда мен жанлы айттым қошығымды. Оша Минусовкаға деді мен айттым. Жанымда бітті санаткор қыз фонограмма айтты қошығымды. Мен қалып кеттім оша жерде. Ama mehr turmuş ortağımda bir var gelmedi. Sebep şu mevlilerde karşılığını bilgenim için. Fakat mehr ülerge suyanıp o khanadan var gelmedi. O yüzden de o şekilde. Ama hiç çakalıklarımı yapma acırışken küllerimi. Halim istesem kızlar dişe diyor. Dünyanın yarına ersiz. Ersiz o tamam dişe diyor. Ama kızlar gel. Hay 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 diyman, ne kadar iyi. Ersiz yaşas kıyım. Kuklarga tutaştı ahufu hanım. Karam tur bulutlar zar o afganım.